Mana Damas bor ekan, yangi 2020. Hamma joyi radnoy. Mana balonlari ham radnoy turibdi, yangi turibdi. 80 million deyilyapti. Savdolashasizlar. Kelishtirib beradi hammasi. Xo'p, mana. Aylanib ko'rdik. Xo'p. Sizlarni ko'radigan bo'lsak, sizlari ham mana o'zining chiqoli. Telefonları bilen radnoy boşa. Yangi Damas. Trabeyge 544 kilometre yürgen. Bunu fakat naqd sotasa toqa ya variant qilsa bo'ladi. Yo, naqd. Telefon nomeri zating. 90lik. 568. 3580. 3580. Damas bor, yani pachka Damas. 269 km yürgen, 2020 Damas. 82 milyon değil yaptı iken bu. 78 milyon gibi bir ilme yaptı. Hop, maşını... Yenge maşını çıkana kadar olurum da problem ama olması yok. Ben işlerini kürsemem. Kraska Vietnam degan narsalar yo'q shunaqa. Kuch bilan birga beriladi deyshadi, demak. Salom ko'radigan bo'lsak, mana salom telefonlari ham yechilmagan. Qashqa mashin. Shunaqa ko'radigan bo'lsak, albatta barchangiz yaxshi. Magnitofoni bor, radiosi bor. Mana probegini ko'rsatay sizlarga. 269 km yurgan probega. Naqd bo'lsa sotilar ekan. 78 ga berilmagan. Ama telefon nomeringiz aytasiz. 91lik. 515 576 67. Labo bor ekan, yili 2018 da oxiri. 19 desa ham bo'ladi. 90 million so'm deyilyapti. Tayyor qilingan. Shuni olasizda biznesni boshlayverasiz. Baloni ham yangi turibdi. Gaz, benzin bak mana bu yerda. Orqadan ko'radigan bo'lsak. Usti ochiq, mana ichilari. Tayyor, shuni hop ishni qilaverasizlar. Hozir ichini salonni bu yerda aylanib ko'ramiz. Probegini ham. Mana rezin yaxshi qo'yilgan, chiqol qilingan, mana bu yerdagi. Xo'p, mana naqa tanirov kirgan tepasiga 5300 km yurgan. Yangi mashina, mana naqalari bor. Bar bor, magnetofon, hammasi bor, 90 million so'm narx aytilyapti. Bu variant bo'ladi, men faqat naqdmi? Faqat naqdmi? Telefon nomeringiz ayting. 97lik. 535 5901. Kabinki only 5 sumka qilingan ekan. 50 millionga Labo bor. Yili 98-yil. Ya'ni Damas Labo qilingan. 50 milyonga normal. Yili 98 aytdim. Salonda bir ko'rsataylik-da. Probegin qancha ekan? 50. 55 ming kilometr yurgan. Yaxshi, yiliga nisbatan. Xo'p, agar qaytmagan bo'lsa. Balonlarini ko'ramiz, baloni yangi. Metani bor. Metan nechtalik ekan? 63 tarih metan koyulgen. Tayyor olasınlar, işte boşluğu orasınlar. Dokumenti yüzü kılın yana mı joyu? Fakat nakt ha? Fakat nakt ki satıladı 50 milyon sum. Telefon nömeri zaten yakın. 93'lik. 079 77 17. Damas var iken satıladı iken rengi kaymağı renk. 2009 yıl. Balonlar yangi turibdi. Charm xo balon qo'yilgan. Super, super deyiladi bu nimasi? Superi Damasdir. Xo'p, bu taraflarni ham ko'ramiz. Damas 47 million so'mga kelishtirib berar ekan. Ishlarini ko'ramiz hozir.
Birinchi oldim ko'raylik. Mana ko'rinishi 190 000 km yurgan probegi. Oyoqlar ko'rsak, chiqol qilingan mashinaga. Mana kolonkalari. Magnitofon hammasi joyida. 1 yil bo'lgan metan qo'yilgan. Metan ham qo'yilgan, nechtalik? 15 talik metan 1 yil oldin qo'yilgan. Buni variant qilsam bo'ladimi? Faqat naqdda. Telefon nomeringizni ayting. 99likmi, 3likmi? 93lik, 674 77 87. Oqdamas bor, yili 99-yil. 30 million deyilyapti. Rangi oq. Misol bunga bir ozroq xarajat qilib laboga aylantirsam bo'ladi. Mana metan qo'yilgan ekan baloni yangi. 30 degan bilan 30 ga bermaydi, kelishtiradi aka. Bemalol 15 million xarajat ketar ekan. Nima qilishga? Qonli dokumentlar bilan labo qilishga. Labo qilib labo minsa ham bo'ladi buni. 99-yil. 30 deyapti aka. 30? Ha. Yerini aytibmi? 99 ekan. Ha? 99 ekan. Ko'k oqqa bo'yilgan bo'lsa kerak. Xo'sh. Probegini ko'radigan bo'lsak, u 88 mingmi? 88 ming yozilgan endi. Probegi nechi buni? O'zim bilmasangiz kerak. 800 ming yashiq ko'p yurgan. Buni variant qilsam bo'ladi, men faqat naqdmi? Kelishamiz. Variant kim gaplashsa bo'ladi, kelishsa bo'ladi. Ko'k. Endi gaplashiladi-da. U o'zi ko'kmidir rangi? Ko'k bo'lgan, kim bir sirama bunaqa qattiq urilmagan, bunaqa urilmagan, ha? Strashni udari yo'q mashinada. Telefon nomer aytaveray. Nomer 97-lik 848 26 27. Oqdamas bor. Yili 2015-yil. Holati yaxshi. Balonlari yangi ekan. Xo'p, 55 million deyilyapti. Orqada kraskasi bor ekan. Super damas. Ko'radigan bo'lsak, ichlarini ham ko'raylik. Ichkari chiqol qilingan rezinlari bor. Mana ko'rinishi. Salonni ko'ramiz. Mana bar, buyoqda turibdi, buyoqda turish kerak edi. Xo'p, 111 000 km yurgan probegi. Boshingizni. Buni variant qilsa bo'ladimi, faqat naqdmi? Naqdga. Naqdga nomeringizni ayting. 99425. 99lik 425. 6659. 6659. Mana damas bor ekan. 98-yil. Qizil rang. Xo'p, rangi qizil. Baloni yangi balon qo'yilgan, almashtirilgan. 98-yil, 35 million so'm deyilyapti mashin. Qanaqa variant bo'lsa hammasiga gaplashar ekan. Bartirmi, lizingmi, boshqami? Hammasini bemalol gaplashasizlar telefon qilib. Mana mashin holati. Lekin boyagi 30 millionligidan ko'ra sal naqa yaxshiroq. Mana chiqol besar. Besar o'tirib qolgan, lekin odam nima qilsa bo'ladi. Motor qilingan ekan, korobka 5 talik, 896 ming. Ozgina qopda 1 millionga borishga. Tomlari kerak bo'lsa mana. Telefon nomeringizni ayting. 99-lik 688 99-91. Damas bor ekan sotiladigan, rangi qaymoq rang. 2009-yil. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Charm xo balon qo'yilgan. Super, super deyiladi bu nimasiga? Superi, Damasdi. Xo'p, bu taraflarini ham ko'ramiz. Damas 47 million so'mga kelishtirib berar ekan. Ichlarini ko'ramiz hozir. Birinchi oldin ko'raylik. Mana ko'rinishi.
Rezi 90 bin kilometr yürgen. Trabeki. Yalar kürsek. Çıxol kılın ya maşınge. Kalonkaları. Magnetofon. Haması joyda. Grill bo'lgan metan qo'yilgan. Metan ham qo'yilgan. Nechta alik? 65 ta alik metan bir yil oldin qo'yilgan. Buni variant qilsam bo'ladimi? Faqat naqdda. Telefon nomeringizni ayting. 99 likmi, 3 likmi? 93 lik, 674 77 87.